Salom o'quvchilar. Bu 024 Akademiya va men Shohjahon Shomurodov. Bugun yana bizda bitta yangi mavzu. Yangi mavzuimiz nomi esa Ododa ideal muhit yaratish deb nomlanadi. Ko'pchilik Odoni qiyin va sekin deydi. Aslida muammo tizimda emas. Muammo ish muhitimiz noto'g'ri tashkil qilinganida. Bugun sizlar bilan Odoni o'zgartirmaymiz. Bugun biz ishlash uslubimizni to'g'rilaymiz. Qani unda boshladik. Keling ish muhiti o'zi nimaligini bilib olsak. Ish muhiti bu har doim biz ko'radigan ekran, ya'ni dashbord. Agar u yerda ilovalar ko'payib ketadigan bo'lsa, birinchi navbatda siz ko'zingizning nurini yo'qotasiz. Ikkinchi navbatda esa ularni qidirishingizga to'g'ri keladi. Uchinchi navbatda esa xatoliklar ko'payadi. Ya'ni Ododa dashbordda ko'plab applar bo'lganini, bu sizga zararga ishlashi mumkin. Bugun sizlar bilan shularni to'g'rilashni ko'ramiz va kerakli modullarni qoldiramiz, keraksizlarni esa uloqtiramiz, ya'ni udalить qilamiz xalqona tilida. Xo'p, modullarni o'chirib tashlashdan oldin biz qaysi ishda ishlashimizni aniqlab olaylik. Men misol uchun sotuvchi bo'lishim mumkin, skladchi bo'lishim mumkin, misol uchun buxgalter ham bo'lishim mumkin. Uchalasi bitta kasb emas, ya'ni alohida aytayapman. Agar men sotuvchi bo'lsam, menga CRM va sales modullari kerak bo'ladi. Agar men buxgalter bo'ladigan bo'lsam, menga faqat accounting moduli kerak bo'ladi. Agar men skladchi bo'ladigan bo'lsam, menga faqat inventory, ya'ni o'z nomidan bilinib turibdi, sklad moduli kerak bo'ladi. Xo'p, bugun darsimizni yaxshilab e'tibor bilan kuzatib o'tiring va sizga kerakli modullarni bugun olib qolamiz. Ya'ni keling bugun sotuvchi rolida bo'lamiz va sotuvchilarga kerakli bo'lgan modullarni qoldirib, qolgan modullarni o'chirib tashlashni sizlarga o'rgataman. Xo'p, bugun ishni nimadan boshlaymiz? Ishni bugun biz kompaniya yaratishdan boshlaymiz. Ya'ni hozir menda kompaniya yo'q, uni noldan o'zimiz quramiz, o'zimiz noldan modullarni ko'rib chiqamiz. Agar mabodo siz oldindan kompaniya ochib qo'ygan bo'lsangiz va keraksiz modullarni ham o'zingizga qo'shib olgan bo'lsangiz, bu muammo emas. Bugun darsimiz davomida bu keraksiz modullarni ham o'chirishni o'rgataman va yana ikkinchi holat bo'lishi mumkin. Agarda siz biron bir biznes egasi bo'lsangiz va sizni qo'lingizda ishchilar bo'lsa, o'sha ishchilarga mos modullarni qoldirishni ham bugun sizlarga o'rgataman. Xursand bo'ling, bugun sizlar bilan o'zi darsimiz rejasida yo'q edi, lekin qo'shildi. Ya'ni kompaniya yaratishni o'rganamiz. Xo'p, endi bu yerga nima deb yozamiz? Bizga Odo Trail deb yozamiz. Odo Trail. Men oldin qidirganman. Odo Trailga kiramiz. Odo Trailni ochamiz. Va bu yerda ekranni katta qilamiz. Burchakda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, popробовать бесплатно degan yozuv turibdi. Ya'ni tekinga ishlatib ko'rish. Va pastroqda modullar turibdi. Bu yerdan kerakli modullarni o'zimizga tanlab olamiz. Misol uchun men boya aytdim, bugun men sotuvchi rolida bo'laman. Ya'ni menga kerakligi faqat CRM, keyin продажи, keyin POS. Kassada ishlasam agar kassa menga kerak bo'ladi, POSdan o'zimizga o'rnatib olamiz. Yo'q, keling keraksiz modullarni ham qo'shib olaylik. Xo'p, bu yerda yana qanday keraksiz modullar bor? Misol uchun men sotuvchi bo'lsam, menga veb-sayt moduli kerak emas. Xo'p, e-commerce kerak emas. Xo'p, buxgalteriya kerak emas menga. Proyekt bo'limi kerak emas. Mana shu 7 ta modulni biz hozir 15 kun 15 kun davomida biz tekinga sinab ko'rsak bo'ladi va bu yerda dalil tugmachasini bosamiz. Xo'p, bu yerda bizdan ism familiyamizni so'rayapti. Shohjahon Shomurodov. Xo'p, kompaniya nomini so'rayapti. Keling, men test company deb nomlashini. Test company. Email kirgizishni so'rayapti. Xo'p, men oldin ishlatganman va ishlatgan emallaringizni kirgizmang, chunki agar hozir uni kirgizadigan bo'lsam, menga dostуп bo'lmaydi, chunki men oldin ishlatganman. Tekin maza qilib ishlatib bo'ldim. Endi yangi email kirgizishim kerak. Xo'p, menda qanday emaillar bor? Va ahamiyat bering, emailingiz to'g'ri belgilangan bo'lishi kerak. Negaki hozir siz kirayotganingizda u sizdan tasdiqlashingizni, ya'ni
mana shu kompaniyani aktiv qilishingizni so'raydi. Xo'p. Gmailni ham kirgizdim. Endi raqamimni kirgizishim kerak. Raqamimni ham o'chirib qo'yishga majburman. Raqam bo'yicha muammo yo'q. Oldin kirgizgan raqamlaringizni kirgizsangiz ham bo'ladi. Va bu yerda so'rab qo'yibdi, qaysi hududda yashashimiz va qaysi tilda Odoni ishlatishimiz va bu yerda nechta ishchi bilan ishlashimizni ham so'rab qo'ygan. Bu yerda hozir 1 dan 5 gacha ishchilarni ko'rsatgan, ya'ni 5 tagacha odam ishlashi mumkin. Bu yerda mana 250 tadan ko'p degan variantlarni ham belgilashingiz mumkin. Mana bu yerda esa использовать Odo va свои компании deb yozib qo'ygan. Men uni tanlamayman. Men ya student degan versiyani tanlayman. Ya'ni men o'rganyapman Odoni. Nachat. Xo'p, nachat tugmasini bosdik va emailimizga hozir xat keladi. Mana keldi. Endi unga tasdiqlash berishimiz kerak. Ekranda ko'ryapsiz. Juda ham chiroyli. Biroz vaqt oladi. Biroz kutamiz. Xo'p, mana menga Odoni aktiv qilishim uchun, databazimni aktiv qilishim uchun menga xat keldi. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu yerda yashil tugmachani bosamiz va activate qilamiz. Aktiv bo'ldi. Xo'p, aktiv qilishdan oldin biz o'zimizni parollarimizni yaratishimiz kerak. So, activate your database. Xullas, databazimiz hozir biroz daqiqada keyin activate bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda o'zingizni kasbdoshlaringizni nomini yozing va emallarini kiriting degan yozuv chiqyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz, biz bu joyni skip qilib yuboramiz. Pastroqda mana bu yerda skip degan tugmacha bor. Chunki menda hozir сотрудник yo'q. Xo'p. Mana bu yerda hammasi joyida. Endi men bemalol databazimni ishlatishim mumkin. Ya'ni foydalanishsam bo'ladi. Xo'p, bu yerda hammasi tugadi, telefon bilan bo'ladigan ishlar. Xo'p, mana endi asosiy ishga o'tsak. Asosiy ish bizga kerakli bo'lgan modullarni qoldirish, qolganlarini esa o'chirib tashlashdan iborat edi. Buning uchun biz apps bo'limiga kiramiz va bu yerda biz ko'ryapsiz, kerakli modullarni o'rnatishimiz ham mumkin, ularni o'chirib tashlash imkoniyatiga ham egamiz. Misol uchun menga website moduli kerak emas. Mana bu yerdan 3 ta nuqtachani bosamiz va mana bu yerdan uninstall, ya'ni olib tashlash tugmachasini bosamiz. Ko'ryapsiz, bu yerda website va e-commerce ikkalasi birdaniga o'chib ketyapti, chunki website va e-commerce modullari bular bir-biriga bog'liq. E-commerce siz narsalaringizni website modulida sota olasiz. Xo'p, uninstall qilamiz. Bo'ldi, o'chib ketdi. Xo'p, yana o'sha dashbordga qaytdik. Yana bu yerda bizga qanday modullar kerak emas. Keling, bu modullarni hozirchalik qoldirib turamiz. Bu modullar hozir nimaga qolyapti? Chunki men sizga boya boshida ikkinchi holatda ko'rib chiqamiz. Boya boshida aytdik. Bu narsani agar siz biron bir kompaniyani direktori bo'ladigan bo'lsangiz va sizda ishchilar bor va ishchilaringiz uchun faqat kerakli modullarni qoldirish niyatidasiz. Xo'p, buning uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda men o'zimga ishchi yaratishim kerak. Settingsga kiramiz. Mana bu burchakda users and companies degan tugma bor. Users and companies yana chiqdi. Users deb bosadigan bo'lsak, biz ishchi yaratamiz, companies yaratadigan bo'lsak, kompaniya yaratamiz. Tabriklayman, siz kompaniya yaratishni, ya'ni ikkinchi kompaniyani yaratishni ham ko'rib oldingiz, lekin bu narsa bugungi darsimizning rejasida yo'q edi. Xo'p, mayli, tabriklayman sizni yana bitta yangi narsa o'rganganingiz bilan. Bizga kerakli users uzoqlashtiramiz. Mana bu yerda oldin yaratgan ishchimni o'chirib tashlayman, chunki bu ishchimizda men boshqa email ishlatganman va u userimizni akkauntiga men kira olmadim, chunki userga kiritgan akkauntim bilan oldin men o'zimga kompaniya ochganman. Xalaq berdi. Emailda ham o'sha narsalarga e'tibor berish kerak. Men o'ylashimcha bu narsa sizlardan muammo bo'lmaydi. Xo'p, keling, nima deb nomlaymiz? Test sotuvchi deb nomlaylik. Ishchimizni loginga men email qidiraman. mail.com. Bu aynan mana shu testovoy sotuvchi uchun yaratilgan email. Fon nomeri esa +998 20 00
Sen. Telefon raqamini aytolmayman. Chunki o'zimnikini terdim. Xo'p, mana bu yerda pastroqda bizni sotuvchimizni rolini so'rayapti. Biz unga o'zidan o'zi administrator rolini bera olmaymiz, chunki kompaniya direktori sifatida administrator manman. Xo'p, bu yuzerligicha qoldi. Produkt ko'rinishi kerak, kontaktlar kerak emas, expert, project, appointment bular kerak emas. Inventory boya aytib o'tgandek skladchilar uchun qoldirsangiz bo'ladi. Ya'ni no anaqasini no userga o'zgartirishingiz mumkin, administratorga o'zgartirishingiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda ko'ryapsiz, sales turibdi. Salesni men bu yerda administratorga o'zgartiraman. Point of salesni ham administrator sifatida beraman. Administrator bilan userni nima farqi bor degan savol tug'ilishi mumkin. User bu oddiy foydalanuvchi, administrator esa qandaydir xatoliklar bo'lsa unga o'zgartirish kiritish imkoniyatiga ega bo'lgan shaxs, ya'ni o'sha tepadagi odam, uni boshqaradigan. U faqat o'zgartirish kirita oladi. Xo'p, bularni endi saqlaymiz. Hammasini. Testoviy sotuvchimiz, ya'ni test sotuvchi nomli bizning ishchimiz yaraldi. Va biz sotuvchimizni akkauntiga kirdik va bu yerda ko'ryapsiz, торговый точка, продажи, CRM va ortiqcha modullar yo'q. Bu sotuvchi uchun hamma cheklovlar o'rnatildi. Sotuvchi bu yerda faqat sotib, kassada o'tirib ishlashi mumkin. Buradan chiqib ketib, log out qilib, men o'zimning direktor kompaniyamga kirib olaman. Direktor kompaniyamga kirib oldim. Menimcha menda parol bo'yicha noto'g'ri bo'ldi. Hech qisi yo'q. Unutgan bo'lsak, biz uni saqlanib qilib qo'yganmiz va saqlanib qilganimiz bilan kirib olamiz. Xo'p, ikkita holatni ham ko'rib chiqdik. Menimcha sizga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Va buni o'zimiz uchun ideal muhit qildik va bitta ma'lumot, agar siz o'zingiz bilan keraksiz modullarni olib yursangiz, ya'ni platformada keraksiz modullarni qoldiradigan bo'lsangiz, bu Odo'ni sekin ishlashiga olib keladi. Chunki Odo'da qanchalik modullar ko'p bo'ladigan bo'lsa, keraksiz narsalar deya qolaylik, keraksiz narsalar ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu shunchalik nagruzka, ya'ni og'ir yuk bo'ladi. Xo'p, darslarimiz shulardan iborat edi. Siz Nodignator Akademiya kanalida edingiz. Obuna bo'lish, komment yozish, like bosish esdan chiqmasin va keyingi darslarimizda sizlar bilan ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.